Qumbahor yoki Qizilqum klublarga yon bosib gapirayotgan. Abdiyoz zarba gol! Mana Qizilqum. Qizilqumdan ajoyib gol. Buyurcha qilayotganligini aytib qo'ymoqchimiz. Hamkorlikda ishlayapmiz. Vaqtda Lukich nisbatan o'yin foydasi ko'rsatadimi? Slavka Lukichning jarohati jiddiyga o'xshayapti. Takroriy lavha namoyish etilsa, zarba qanchalik jiddiyligini ko'rib olishimiz mumkin. Sayyidjamol Davlatjonov mana. Unchalik jiddiy emas edi, adashmasam. Qani yana bir ko'raylik takroriy lavhani. Nargisiga tegdi. Bu yerda Lukich ham albatta raqib jamoa futbol. Lukich birinchi gollarni urdi. Juda ko'p o'yinlarda o'sha jarima zarbalardan gollar urdi, uzoqdan zarbalar yo'lladi. Qarang, darvozabon ham ishora beryapti, darhol almashtirilish kerak deya. Bilyapti. Demak, Lukichning jarohati jiddiy. Takroriy lavhada unday ko'rinmagan edi. Bunday mana qarang. Birinchisiga tegmadi, keyingisiga tegdi deb o'yladi. Oh. Oyog'i noto'g'ri tushgan, e'tibor berdingizmi? Ha. Kimga oyoq? Muvozanatini yo'qotgandan keyin chap oyoq qayrilib ketdi to'pig'idan. Men chap oyog'iga tepdi deb o'ylagan ekanman boya, chunki chaplarni eslaymiz, o'shanda standart vaziyatlardan Navbahor juda ko'p gol urib ketgan va u yerda Aziz Turg'unboyevning hissasi to'p yaxshi o'ynagan edi. Zarba! To'p albatta bunday vaziyatda ba'zi ishqibozlar qo'lga tekkanini iddao qilishadi, ammo o'yin davom etyapti. To'p menimcha Qizilqum futbolchisiga emas, Navbahor futbolchisiga tekkandek. Turg'unboyev yon chiziqdan to'pni jamoa burchak zarbasi. Qizil libosli futbolchilar. Mana gol esa takroran. Bu yerda markaziy himoyachilar futbolchilarni to'p Turg'unboyev chap qanotga yetkazib beryapti to'pni. Jarima maydonchasiga uzatilgan to'pga birinchi bo'lib Qizilqum futbolchisi yetib bordi. Davom etadi hujum. Mirzo Tug'ofurov to'pni to'xtatishda xatoga yo'l qo'ydi. Margiyev, Ruslan Margiyev zarba yo'llagan edi. E'tibor berdingizmi? Futbolchilar ishonchli o'ynashadi. Bo'ydor futbolchilar ko'pi. Biroz boshqacharoq. Turg'unboyevda shu uzatma. Ikkinchi qavatda qiyin, juda ham qiyin. Qalo to'pga kimdir ketib to'pni darvoza Turg'unboyev burchakdan to'pni o'yinga kiritib beryapti. Ozgina qoldi. Kasiya. Ikki bor harakat qildi futbolchi. To'pni qo'lida otgandek yo'lladi, qarang. To'g'rilab yuboradi. Tayyor turishini qarang. Reaksiyasi. Bugun maydonga chiqqanida agar u agentkaga transfer qilinmaganda oq qora libosda to'p tepayotgan bo'lardi. Mirjalol Qosimov jamoasi yaxshi futbolchiga ega bo'ldi. Va endi bir xil bo'lsa kerak butun dunyoga ko'rsatish. Ofsayd yo'q. Burchak. Yaxshi harakatlar bilan to'pni olib qoldi o'yinda hozir. Zarbaning o'rni emasdi. Turg'unboyev. Mana shunday porlashlar oniy bo'lib qolmasligini xohlardik. Mahmud Hojiyevlar ko'payishmasi qilardik. Mana uzoqdan zarba yo'llash imkoniyati paydo bo'lyapti. To'pni Turg'unboyev tepadi menimcha. Mavlonov yaqinroq olib bormoqchi va jonli devor hozir tashkil etayotgandan aynan mana shu uzoqdan zarbalar yo'llash uchun olib kelingan bo'lsa ajab emas. O'x, jonli devor. Vatsadzega tegdi to'p. Ovoz ham chiqib ketdi. Vatsadzening ovozi chiqib ketdi. Misol uchun tez aytish bo'lkiydi. Mana zarbaga e'tibor bering. To'p yuziga tekkanda, ha, shuning uchun. Vatsadzega yordam ko'rsatilyapti. Boshiga tekkili. Yana bir xato. Gruziyalik futbolchi hujumni boshlab bergan edi. Mana himoyadan yaxshi o'ynadi. Eng qoidasi buzildi, ha. Faqat yiqilgan joydan emas, uzoqroqdan harakat bo'ldi. To'g'ri aytyapti hozir Hasan Ro'ziyev. Birinchidan vaziyat sodir bo'lgan joyning oldida edi. Mana dastlab to'qnashuv bo'ldi, keyin futbolchi muvozanatini ham yo'qotgan edi. Bersa kerak. Yo Turg'unboyev
yoki Turg'unboyev. Uzatma unchalik muvaffaqiyatli amalga oshmadi. Qizilqum futbolchisi. Qarshi hujumga o'tib ketyapti. Qatiyan bir o'zi Tatadzega qarshi. Sherzod Hakimov u tomondan boryapti, zarba yo'llaydi, qulay imkoniyat berishyapti. Haddan tashqari ko'p aldab yubordi. Aleksandr, lekin to'pni jamoasida saqlab qoldi. G'ulomov chap qanotdan to'pni yetkazib beryapti. To'p G'ulomov tomonidan qaytdi. Yiqilmaslik kerak edi. Oxirgi narsa bo'lmadi dedi. Vaqtdan unumli foydalangan holda ushbu futbolchi nima uchun maydonda? Asosiy tarkibda tushadigan futbolchilar-ku. O'ylab qaraydigan bo'lsak, va navbahordan ketgani bo'lmagan gap. Bo'lib chiqdi. Shunday bo'lib chiqdi. Kasiyan yana to'p bilan darvozaga orqa o'girgan holda to'pni qabul qilib oldi. Bu esa noqulay. Qizilqum futbolchisi maydonda yotdi. Qasaroziyev o'yinni to'xtatdi va muxlislar tabendi futbolda. Turg'unboyev ham bu yerda boshlar to'qnashib ketdi. Boshlar to'qnashib ketdi va menimcha Turg'unboyev bu yerda aybdor emas. Kechirim aybdor emas edi. Turg'unboyev ham qanotdan hujum davom etadi. To'p yetkazib berilyapti. Mehmonov to'pni uzoqlashtirdi. Sanoyev. Alisher Sanoyev bir o'zi to'pga yetib oladi. Yetib oldi. To'g'ri qildi, mana ko'rdingiz. Zarba yo'llash kerak mana shu yerdan. Yaqin burchakka yo'lladi. Hamidjakitanov. Margiyev to'p bilan o'ng qanotdan to'pni yetkazib beryapti. Aqlli yetkazib bergan Doston uchun. Doston yo'lladi. Turg'unboyev ketdi. Aziz raqiblarni aldashib kirishib ketdi va uzatib bergan to'pini Kasiyan egallab oldi. Xo'sh. Yo'q, penalti bermayapti. Asaroziyev vaziyatni majburiyatini bajarib bo'ldi. Penalti bo'lgan bo'lmaganini takroriy lavhada kuzatishimiz mumkin. Mana. Hop. Albatta yo'q. Yo'qmi? Mening nazarimda penalti yo'q edi. Yana bir bor ko'ramiz. Nima deysiz? Yo'q, yo'q ekan mening. Shunt qilib yubordi haddan tashqari. To'p uzilish kerak to'pdan. Mavlonovning zarbasi. Aniq bo'ldi, unchalik kuchli bo'lmadi. Cheremitsa to'g'ri pozitsiya tanlagan edi. Ortiqcha qiyinchiliksiz to'pni egallab oldi. Mavlonov emas ekan, uzr. 95-chi raqamda o'ynayotgan Nodir Mavlonov. Mavlonovmi? Ha. Chunki yetib borishi aniq edi. Asturg'unboyev. Jaraboyev. Qofiya. Bu ham Jo'raboyev, Obid Jo'raboyev hamda Amirbek Jo'raboyev hozir maydonda harakat qilishyapti. Kasiyan to'pni sheriklarga tashlab berdi-ku, lekin bu yerda to'p Navbahorda hamon. Oh, to'xtatmasdan yo'llangan zarba. Aniq bo'lib qolganidami? Takroran ko'rishingiz mumkin. To'pni aylantirdi va burchakka qadab qo'yishi ham mumkin edi. Aziz bekor o'tirmadi, diskvalifikatsiya paytida. Raqibga bosim albatta. Shu gol bo'lmasa ham, shu muxlislar hisobiga bir gol yozib qo'ysa bo'ladi o'zi. Ha. Darvozabon to'pni osonlik bilan egallab oldi. To'pni orqaga yetkazib berdi. Mana endi o'ng qanotdan oldinga o'tishyapti Navbahor futbolchilari. O'yin qoidasi buzildi. Turg'unboyev, Mehmonov o'yin qoidasini buzmagan holatda to'pni oldi. Mirzoqudin Qo'rov o'sha qanotdan ketmayapti. Yana bir uzatma. Hujumda fol. Namanganlik futbolchilar xatoga yo'l qo'yishdi. Margiyev to'pni undan olib qo'yishdi. Jo'raboyev. Amirbek Jo'raboyev xatoga yo'l qo'yishi mumkin, nima qilyapti? Himoyada. Mehmonov. Mehmonov ham. Bugun Navbahor himoyachilari qabul qilib oladigan futbolchi yo'q. Mana endi markazdan yorib kiryapti. Zarbaga imkon berishadimi Kasiyan? Mana zarba. Turg'unboyev. Ajoyib imkoniyat edi. Turg'unboyevning o'ng ochi. Qizilqumga kelgan yangi futbolchilardan biri. Ikki jamoaning rejalari har xil. Bu yerda Qizilqumni ayblab bo'lmaydi. Bu tabiiy holat albatta. Yana bir zarba Kasiyan tomonidan. Kasiyan hozir Eldor Shomurodov bo'lmoqchi bo'ldi. Shomurodov aynan mana shunaqa gollarni urishdi.
xursand bo'lib ketdim. Xorijlik futbolchilarni o'zimizning futbolchilarga mengzaydigan kunlarga ham yetib kelgan. Margiyev ham bor. Margiyev zarba yo'llamadi, baribir Tatadze zarba yo'llayapti. Vau! Tarzda yo'llandi ushbu to'p. Va burchak zarba tanlagan ekan. Tatadze. Zarba ham Zubovning sevgi ham chiroyli bo'ldi. Kuchli yo'llandi. Demak, burchak zarbasi. Kimga deb belasaydi? Hadi, hadi.